Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bulsun. Ramazan ayı keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ga salavat ve selamlar bulsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Büyük Ramazan ayının en uluğ keçesi, Leylatul Kadr keçesi de siz bilen bizge marifi sohbet kuruş imkanını bergen Allah Teala'ga hamdü senalar bulsun. Bizlerine bu marifi sohbetimizne hammamız için manfaatli buluşunu nasip etsin. Hammamızga malum ki Allah Subhanahu ve Teala siz bilen biz aciz bendelerge bir kança ibadetlerini farz vacip kılgen. Namaz bulsun, roza bulsun, zekat bulsun, hac bo'lsin yoki boshqa ibodatlar bo'lsin. Farz degani bajarilishi shart narsa, majburiy narsa. Buni inkor qilgan kofir bo'ladi. Qilmagan katta osiy bo'ladi. Bu majburiy ishdir degan ma'noni bildiradi. Vojib ham bizning mazhabimizda ana o'sha farzdan bir oz pastroq, lekin albatta bajarilishi lozim amal hisoblanadi. Başka mazhablarımızda hammasını vacib doğuradı, o şu bizdeki farz şunçasını beredi. Hoş, Allah Subhanahu ve Teala özü yaratken bendelerige, özü mecburi ibadetlerini cari kılıp, bularını hesap kitap kılıp, kıgenge sevap verip, kımegenge azab verişini, cari kılışını hikmeti nime? Nime üçün şu nesini kıldı? Savol shu. Bu savolga ulamolarimiz barcha narsalarni o'rganib, hujjat dalillarini saralab, qisqa qilib aytadilarki, albatta Alloh subhanahu va taolo bandalariga o'z ibodatini vojib qilishdan ko'rsalagan birdan bir maqsadi bandalarni jannatga kirishini vojib qilmoqdir. Yani ki, bandalarım elbette cennetke kirsinler, kirişleri vacib bosun deyip Allah Ta'ala siz bilen bizge, özümüzge malum ibadetlerini vacib kıgeneken, buyurgeneken, amir kıgeneken. Bundan çıkadı ki, ibadetlerini cari kılış, siz bilen bizge farz kılış, vacib kılış, hesap kitabını abarış, kıgene sevabı cennetini beriş, qimaganga gunohu dozohni berish ishlarini barchasi faqat bizi foydamiz uchun qilingan ekan. Alloh subhanahu va taoloni bu ishlardan birortasiga zarracha hojati yo'q. Zarracha hojati yo'q. Agar butun dunyo kofir bo'lib, dunyoni kufrga to'ldirib yuborsa, Allohning xazinasidan akiyanga bir cho'pni solib olgandek zarar yetmaydi. Ummonga bir cho'pni suqib bunday qatarib olsa, o'shini suvi hech qanday kamimagandek butun dunyo kofir bo'lib, dunyoni kufrga to'ldirib olsa, Allohning xazinasidan shuncha narsa kam qolmaydi. Yoki aksincha, butun dunyo, butun mavjudot hammasi eng zo'r odamni, taqvodor odamni qalbiga ega bo'lib, dunyoni ibodatga to'ldirib, oshirib tashasa, Allohning xazinasiga bir tomchi qo'shilganchalik bir narsa qo'shilib qolmaydi. Hammasi bandalarning o'ziga bo'ladi. Alloh bizga ro'zani farz qilgan bo'lsa, majburlagan bo'lsa, bizni demak jannatga kirishimizni farz bo'lishini, kirishimiz naqd bo'lishini ta'minlash uchun qilgan.
Allah bizga 5 vaqt namozini farz qilgan bo'lsa, ko'zlagan birdan bir maqsadi o'sha namozni o'qib bandalar jannatga kirishi farz bo'lsin degani. Hajni farz qilsa ham shu, zakotni farz qilsa ham shu, boshqa farz ibodatlari bo'lsa ham maqsad shu. Alloh behojatdir. Allohning hech narsaga hojati yo'q. Jumladan bandalarini ibodatiga ham zarracha hojati yo'q. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara' ilalloh wallohu huval ganiyyul hamid. Ey odamlar, sizlar faqat sizlargina Allohga muhtojsizlar. U zot bo'lsa aslida behojatdir, aslida maqtalgandir. Alloh behojat. Hojatman bu inson. Allohni hech narsaga zarracha hojati yo'q. Alloh bandalariga bir narsani bersa, maqtalayin, meni maqtasin, hojatim shunga bor degan emas, o'zi aslida maqtalgan zot u. Bandani ibodatiga ham hojati yo'q, maqtovuga ham hojati yo'q. Balki hojatman bandani o'zi. Hamma banda hojatman. Banda dunyoga kelishi bo'yicha ham Allohga hojatman. Alloh uni hojatini chiqarib dunyoga keltirmasa, odam yo'q. Yo'qdan bor qiluvchi Allohning o'zi. Alloh bandani yo'qdan bor qilib, ota-onasidan tug'dirib bor ketaver demaydi. Ana ota-onadan tug'ilgandan keyin ham har bir lahzasida, har bir hujayrasida odam Allohga muhtoj. Bir nafas olishiga muhtoj, bir nafas chiqarishiga muhtoj. Nafasini olsa-yu chiqara olmay qolsa yo'q bo'ladi. Nafasini chiqarsa-yu ola olmay qolsa yo'q bo'ladi. Hamma narsasi shu. Hojatmandlik insonning asosiy sifatidir. Behojatlik insonni yaratgan zot Allohning asosiy sifatlaridan bir sifatdir. Shuning uchun hech mu'min musulmon banda meni ibodatimda Allohning hojati bor degan narsani xayoliga keltirmaslik kerak. Meni ibodatimda o'zimning hojatim bor. Men shunga muhtojman. Agar shu ibodatni Alloh menga farz qilmaganda jannatga kira olmasdim degan e'tiqodda bo'lish kerak inson. Alloh subhanahu va taolo bandalariga rahim qilib, shafqat qilib, ularni bu dunyo saodati, oxirat saodati bilan ta'minlash uchun mana shu diniy ta'limotlarni yuborgan va ibodatlarni farz qilgan, vojib qilgan. Ana shu vojib farz ibodatlarni ado etganlarga bu dunyoni, baxtini, saodatini bergan va oxiratni, jannatini va'da qilgan, ko'z ko'rib quloq eshitmagan, odam balasini xayoliga kelmagan ne'matlarni va'da qilgan. Ba'zi bir odamlar so'roq-savol qilishga nihoyatda ishqivoz bo'lishadi. Nimani aytsang, nima uchun deyishaveradi. So'roq-savoldan, so'roqni ketidan so'roq berishaveradi. Ana shunday toifadagilar aytishi mumkin. Alloh taolo shuncha xalqni yaratibdi. Ularga avora bo'lib, ibodatni farz qilib, vojib qilib, uni qil, buni qil deb, ularni hisob-kitobini qilib, qilganini hisobiga qarab birini jannatga, birini do'zaxga kiritib, hammani shunaqa bir demak mas'uliyatiga ko'mib tashlashni o'rniga hamma bandalarini shundoq to'g'ridan to'g'ri jannatga kiritaversa bo'lmaydimi? Savol. O'zi yaratgan, o'zi yana jannatga kir desa ham kirib ketaveradi-yu. Ish bitdi. Bu savolga ulamolarimiz aytadiki, bu savol befahm odamlarning savolidir. Fahmsiz odamlarning savoli shunaqa bo'ladi. Alloh hech bir narsani behikmat qilmaydi. Alloh bandalarga ibodatlarni farz vojib qilar ekan, ularni mana shu farz vojibni evasiga jannatni berishni shart qilib qo'ymagan. Balki shu farz vojiblarga amal qilaroq, diniy ta'limotlarga amal qilaroq avvalo bu dunyosini obod qilishni o'ylagan. Hikmati shu. Hammani kirgizsa kirgizaveradi. Lekin o'sha oxiratda so'roq-savol qilmayman desa, odamlarning bu dunyosi buziladi. Birov xudodan qo'rqmay qo'yadi.
bandadan uyalmay qo'yadi. Xayoliga nima kelsa shuni qilaveradi. Buni o'rmon qonuni deydi. O'rmonda qaysi hayvon birini shu olsa yeyaveradi. Odamlar undan battar bo'lishadi. Birovning haqqiga xiyonat qilishni o'ziga faxr deb bo'ladi. Birovga zulm qilishni, zo'ravonlikni eng men zo'r odamman dunyoda deb o'lchashga o'tishib oladi. Bu dunyo buziladi. Bu dunyoda adolat qolmaydi. Bu dunyoda odob, axloq qolmaydi. Bu dunyoda yaxshilik qolmaydi. İnsonning sha'niga, sharafiga to'g'ri keladigan ish qolmaydi. Hammasini odamlar o'zlari yo'q qiladi. Shuning uchun bu dunyo go'zal olsin. Bu dunyo adolat bilan olsin. Bu dunyoda insonlar ezgulik bilan olsin. Muomalalari bir-birlariga go'zal bo'lsin, bir-birlariga yaxshilik qilsin, bir-birlariga muhabbatli bo'lsin, bir-birlarini e'zozlasin deb Alloh taolo haligi ibodatlarni joriy qilib, savob, gunohlarni o'lchaydigan qilib qo'ygan. Hozirgi kunda dunyodagi eng katta kofirni olib kelib so'rasangiz ham, dunyoda nima yaxshilik desangiz, din yaxshilik degan narsalarni aytadi. O'zi eng katta kofir. Eng katta kofir. Lekin qani gapirchi, dunyoda ezgulik bormi desang, bor deydi. Nima desang, rost gapirish deydi. Birovni haqqini yemaslik deydi. Birovga azob bermaslik deydi. Hammasi din aytgan narsa. Odam otadan boshlab Muhammad alayhisalomgacha shuni aytgan deydi. Bu Allohning amri. Ana u kofirman deydi. Nobakorman deydi. Xudoni tan olmayman deydi. Palon piston deydi. Lekin o'ziga odam bo'lsang qani gapirchi, odamgarchilik nimadan iborat desangiz, dinda borgan narsani gapiradi. Ana, demak bu dunyoning obodligi, bu dunyoning baxti, saodati, bu dunyodagi ezgulik, yaxshilik, odamlarning bir-biriga oqibatli bo'lishi, mehrli bo'lishi, bir-biriga yaxshilik qilishi, dunyoni yaxshilikka to'ldirishi uchun Allohni vojib qilgan ibodatlari kerak. Allohni joriy qilgan ta'limotlari kerak. Allohni siz bilan bizni bu dunyoda baxtimiz, saodatimiz uchun yo'llab qo'ygan ta'limotlari kerak. Bo'lmasa Allohga oson, hammani o'zim hal qildim, o'zim jannatga kirgizib yuboraman deb hisob kitob qilmay kirgizib olsa qiror. Bir og'iz so'zimdan bo'ladi. Bo'ldi desa bo'ldi. Lekin bu yerda biz muhtojmiz bunga. Bandalar muhtoj. Banda o'sha hayotini yaxshi o'tish uchun dini ta'limotlarga, ko'rsatmalarga o'zaro amal qilishlari, o'zaro bir-birlarini hurmat qilishlari va ana o'shani orqasidan baxtga, saodatga erishishlari nima lozim? Alloh shuni joriy qilgan. Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimning ko'plab oyatlarida iymoni bor, yaxshi amal qilganlarga yaxshi hayotni va'da qilgan. Man amila minkum min zakarin va unsa amalan solih, man amila solihan min zakarin va unsa fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kimki erkakmi, ayolmi, mu'min bo'lgan holida yaxshi amalni qilsa, albatta va albatta biz unga yaxshi, go'zal hayot kechirtiramiz. Erkakmi, ayolmi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, mu'min bo'lgan holida yaxshi amalni qilsa, albatta va albatta biz unga yaxshi va go'zal hayotni kechirtiramiz. Va qilgan amallarini eng yaxshisini, ajrini, savobini beramiz deydi Alloh taolo. Agar shahar qishloqlarining aholisi iymon keltirsalar, taqvo qilsalar, biz ularga go'zal hayotni beramiz deydi boshqa bir oyat. Ana, bu dunyoda go'zal hayot kechirish uchun, baxtli, saodatli bo'lish uchun, hamma narsadan bahramand bo'lib, juda go'zal yashash uchun iymon kerak, yaxshi amal kerak, ibodat kerak. Alloh shuni va'dasini berib qo'ygan. Mana shunga bandalar tushunishlari kerak, amal qilishlari kerak. Ana, o'shunga bir qism bandalar tushungan, amal qilgan, ana shularni bir qismi silarsizlar. Mana shu oyatlarda kelgan Allohning buyuk va'dasiga sazovor bo'lishi kutilayotgan bandalar silarsizlar. Kunduzi och bo'lib, chanqab, toliqib roza tutdinglar, nima bo'ldi? Allohni vojib qilgan, farz qilgan ibodatini bajardinglar. Shu bilan Allohni
cenneti sizlerge vacib bo'lishini ta'minladinglar bir kunligini. Ana endi hozir kelib, televizor ko'rmasdan, o'yin qilmasdan, og'inab yotmasdan, shirin narsalarni yemasdan bu yerda uyqudan qolib bedor bo'lib Allohni aytganini qilaman, savobini olaman deb mana issiqda terilib o'tiribsizlar, ibodat qilyapsizlar, xatmi Qur'onda ishtirok etyapsizlar. Bu nima? Alloh sizga bizga vojib qilgan ibodatni qilaro Allohni bizga jannatni vojib qilishiga haqdor bo'lishimiz. Boshqa ishlar ham hammasi shunga o'xshaydi. Boshqa ishlarning hammasi ham mana shu holatga o'xshaydi. Yana haligi befahm savol beruvchi savol beradi. Ha bo'pti, bunaqa bo'lsa shuncha mashmashani surdi-surdi, hisob-kitob oldi-qochdini qilmasdan bir yo'li odamni yaratmay qo'yaversa bo'lmaydimi? Allohning qo'lidan keladi-ku, iymonga imkoni bor. Desa ulamolar aytadiki, senga o'xshaganlarga bir nasihat kerak o'zi. Sen dunyoning ishlarini o'lchashda bandani o'lchovi bilan Allohning o'lchovini farqini bilgan. Banda bir ojiz, hech narsaga arzimagan, haqir narsa. Uni o'zini o'lchovi bor. Lekin uni yaratgan, undan boshqa barcha mavjudotlarni yaratgan, yaratibgina qo'ymasdan hammasini tutib turgan qabzasida zotni insonni o'lchovidan o'lchamagan amalini. Insonni qiladigan ishi nima uchun degan savolga bo'ladi. Men ishlab pul topaman, nima uchun? Qorinni to'yg'izish uchun. Kiyimni but qilish uchun. Yana oshchasini to'playman. Nima uchun? Uy qurish uchun. Nimaga uy qurasan? Oila qurish uchun. Nimaga oila qurasan? Farzand boqish uchun. Demak, nimagaga insonning amali javob bo'ladi. Lekin Allohga nimaga deb bo'lmaydi. Allohga mutlaqo hech qachon nimaga deb bo'lmaydi. Bu nimaga desa, Allohning amalini, bandani amalini martabasiga tushirgan, pastlaytirgan bo'ladi. Allohga nisbatan behurmatlik qilgan bo'ladi. Alloh hech narsadan so'ralmaydi. Balki biz so'ralamiz. Va huwa la yus'alu an shay'in va antum tus'alun. Alloh hech narsadan so'ralmaydi. Nimaga degan savol Allohga berilmaydi. O'zini erki, o'zini qudrati, o'zini hikmati, o'zini bilimi, o'zini go'zal sifatlari bilan nimani xohlasa qiladi. Nimani xohlasa qiladi. O'zini ishi. Biroq so'rashga haqqi yo'q. So'raladigan biz bandalarmiz. Nimaga namoz o'qimading? Nimaga roza tutmading? Nimaga falon yaxshilikni qilmading deb so'rash Alloh so'raydi bizdan qiyomat kuni. Shuning uchun Allohning qilgan ishlarini hammasini nimaga uchun, nimaga degan savol berish, demak Allohning sifatlariga shak keltirish bo'ladi. Allohning buyuk sifatlarini u Alloh yaratgan narsalarni eng zaiflaridan biri bo'lmuş insonni sifatiga yaqinlashtirish uchun urinish bo'ladi. Bu esa mutlaqo mu'min musulmon odamga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun Allohning amallarini so'raydigan bo'lsa, hikmati nima deb so'raydi? Foydasi nima deb so'raydi? Ana gap shu yerda. Haligi beodobga ulamolar shuni o'qitadi. Nima uchun Alloh odamlarni hammasini yaratmay qo'yavermagan? Demasdan, nimaga shuni hikmati nima? Alloh xohlasa birorta insonni yaratmay qo'yishi mumkin edi. Kofir musulmonga ajratib musulmonga mu'minga qilgan amaliga savob berib, narisiga gunoh yozib, birini jannatga, birini dozoqqa tushirib yurmasdan bir yo'l yo'q qilib qo'ysa bo'lar edi. Nimaga endi? Hikmat, qaysi hikmat, qaysi foyda yuzasidan Alloh insonni xalq qildi? Ana o'sha gapni Alloh taolo Qur'onda o'zi aytgan. Odam zotini yaratishni, xalq qilishni iroda qilganda farishtalarni to'plab turib inni ja'ilun fil ardi xalifa degan. Ey farishtalar, bilib qo'yinglar. Men yer yuzida o'zimni o'rinbosarimni qilmoqchiman dedi.
o'zimni o'rinbosarimni yer yuziga qilmoqchiman dedi. Farishtalar u dedi, bu dedi, yo'q, men bilgan narsani sizlar bilmaysizlar dedi. Men o'zim bilaman dedi. Qur'onda juda mashhur qissa bu. Juda mashhur qissa. Ana Alloh inson zotini yaratishdan maqsadi o'zining yer yuzida o'rinbosarini yaratish. O'zi yaratgan yer yuzida o'zi yaratgan o'rinbosari yashashini iroda qilganidan siz bilan biz odam zotini yaratgan Alloh. Xo'p, Allohning o'rinbosari bo'lgan odam nima endi? Demak, Allohning o'rinbosari bo'lgandan keyin odam odamdan ko'ra Alloh yaratgan mahluqotlarning ichida ulug'i yo'q degan. Boshqa birortasi o'rinbosar emas Allohga. Hammasi Allohning yaratgani mahluqi, lekin insonligina o'rinbosarim dedi. Shuning uchun butun dunyodagi mavjudotni hammasini nima bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha o'zini o'rinbosari bo'lmish insonga beminnat xizmat qiladigan qilib qo'ydi. Dunyoda hozir nima bo'lsa, siz bilan bizga bir tiyin so'ramasdan, chuni charo demasdan xizmat qiladi. Hozir hammamiz havodan nafas olyapmiz, havo. Bo'shliq, havo. Shu bizga xizmat qilyapti. Agar shu bo'lmasa, hammamiz yo'qmiz. Buzilib qolsa kasalmiz. Quyosh bizni ko'zimizga ko'rinib, bilimimizdagi eng katta, demak, sayyora. Ana millionlab yildan beri bizga beminnat xizmat qilyapti. Yorug'ini sochyapti, issig'ini, dan foydalanyapmiz, shuni qilyapmiz. Mana o chiroqlarni bir kun pulini to'lamasangiz o'chirib qo'yadi. Lekin Allohning chirog'i bepul doimiy yonib turibdi. Butun dunyoni yoritib turibdi, isitib turibdi, mevalarga ta'm kiritib turibdi. Uni qiladigan ishi nihoyatda ko'p. Hammasini to'plamasa, bari insonning foydasiga. Qolgan nimani olsangiz shu, hammasi shu. Nimani? Eng kichkina qumursqa ko'zga ko'rinmaydigan kichkina qumursqani olsangiz ham, boshqasi ham insonning foydasiga xizmat qiladi. Ana o'shanda ne'matga sazovor bo'lgan, Allohni yer yuzidagi o'rinbosari bo'lgan inson o'zini bilishi kerak endi. Ana o'sha o'rinbosarligini qanday qilib bajarishni Allohni o'zi ko'rsatib qo'ygan. Din deb ta'limotlarini majmuasini yuborib qo'ygan, ana shunga binoan ish qilishni. Yer yuzida Allohga bo'lgan iymonni qaror topishi eng ulug' narsa. Ashu Allohni yer yuzidagi o'rinbosari bo'lgan inson deb atalgan mahluq Alloh taoloniga bo'lgan iymonni yer yuzida qaror topishi uchun xizmat qilishi kerak. Alloh subhanahu va taolo bergan ko'rsatmalar asosida yaxshilik bilan yashash kerak. Butun mavjudotga yaxshilik qilish kerak. O'ziga o'xshagan bani odamni hammasiga yaxshilik qilish kerak. Nabotat olamiga yaxshilik qilish kerak. Hayvonot olamiga, jamoat olamiga Allohning aytganini qilib, hammasini o'rniga qo'yish kerak. Ana shunda Allohning yer yuzidagi o'rinbosari degan sharafli nomga demak yarasha ish qilgan bo'ladi. Ana shunda Alloh vojib farz qilgan ibodatlarni ado etaroq Allohning jannatiga kirishi vojib bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi bizga qilgan vojib ibodatlarini sharaf bilan ado etib jannatga kirishimiz vojib bo'lishiga erishishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad. Amin. Alloh biz ojiz bandalarining buyuk Ramazon oyining eng ulug' kechalaridan biri, yilning eng muborak kechasi Laylatul Qadr kechasida turib o'zingni uylaringdan bir uy bo'lmuş ushbu masjidda xatmi Qur'onni tugatib bo'lib duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Sani o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh hozirgina oxiriga yetgan xatmi Qur'onni o'zing dargohingda qabul aylagin. Bu yerda ishtirok etganlarni barchalarini nomoyi amallariga yozgin. Oxiratda tarozi bosadigan amallaridan bo'lishini nasib etgin.
Bu tilovati Hatmi Qur'onni savobidan o'tganlarimizni barchalarini bahramand aylagin. Hayotda yurganlarimizni barchalariga Qur'oni Karimni bu dunyoda hidoyatchi bo'lishini nasib etgin. Oxiratda shafoatchi bo'lib, qo'limizdan tutib jannatga yetaklab kirishini nasib etgin. Alloh buyuk Ramazon oyining kunduzlarida umid bilan tutayotgan ro'zalarimizni dargohingda qabul aylagin. O'zing farz qilgan bu ibodatni sharaf bilan ado etganimizdan Parvardigora jannatga ham kirishimizni o'zing Parvardigora vojib aylagin. Qiyomatda tutgan ro'zalarimizni o'zimizga shafoatchi bo'lib, qo'limizdan tutib Rayyon nomli eshikdan boshlab kirishini nasib etgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Bu ulug' va buyuk Ramazon oyida xalqimizga taravih namozida xatmi Qur'onini uyushtirib bosh bo'lgan muhtaram imom domlamiz Sobirjon hoji domla, u kishining noiblari, mutavallilari, masjid hay'ati a'zolari, masjid qavmlari, bu tadbirni uyushtirishda ishtirok etgan katta kichik barcha azizlarni bu ulug' ishlari uchun qilgan ishlari uchun ajr savoblarini ko'paytirib bergan. Bu azizlarimizni o'zing hifzi himoyangda asragin. Doimo masjid xizmatida, Qur'on xizmatida, musulmon ummatining xizmatida ulug' ishlarni bajarib, o'zingni ajri savobinga, xalqni ulug' duolariga muyassar bo'lib yurishlarini nasib etgin. Alloh xalqimizga Ramazon oyida xatmi Qur'on qilib, o'zingni kalomi sharifingni avvalidan oxirigacha tajvid bilan go'zal ravishda o'qib, oxiriga yetkazib eshittirgan qorilarimizni hifzi himoyangda asragin. Bularni zehnlarini yana ham o'tkir, hafizalarini yana ham baquvvat qilgin. Uzoq yillar davomida yerda, yurtda, xalqda, vatanda Qur'on nurini taratib borishlarini o'zing ta'minlagin. Bu muhtaram qorilarimizni tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Parvardigora bu qorilarimizga o'xshash qorilarimizni soni va sifatlarini yana ham ziyoda bo'lishini o'zing nasib etgin. Alloh ushbu majlisda ishtirok etgan, xatmi Qur'onda ishtirok etgan azizlarni barchalariga Qur'onni har bir harfiga beradigan savobingni, ajringni ko'paytirgan holda bitgin. Bularni Qur'on barakotidan hayotlarini go'zal bo'lishini nasib etgin. Doimo shunga o'xshash ibodatlarda himmatli bo'lib, g'ayratli bo'lib, ajr savoblarini ko'p olib yurishlarini nasib etgin. Alloh ulug' oyini hurmatidan, Qur'oni Karimni xatmini hurmatidan, bugungi ulug' kecha duolar qabul bo'ladigan Laylatul Qadrni hurmatidan bemorlarimizni barchalariga shifoi komil bergin. Mushkuli borlarning mushkulini oson aylagin. Musofiri borlarning musofirini hozir aylagin. Hojatmandlarning hojatini ravo aylagin. Farzand tarafdagilarga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Ilm tarafdagilarga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. Kasbkordagi azizlarni barchalariga, kasbkorlariga, korlariga baraka bergin. Hosillarini mo'l bo'lishini nasib etgin. Mehnat samaralarini halol pok bo'lishini nasib etgin. Turmushlarini go'zal bo'lishini, farovon bo'lishini nasib etgin. O'zlari bergan ne'matlaringga shukr qilib, ibodatingda sobit qadam bo'lib, roziligini topib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishlarini nasib etgin. Alloh buyuk Laylatul Qadr kechasida qadrimizni ulug' bo'ladigan ishlarni qilib qolishimizga o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh buyuk Laylatul Qadr kechasi, taqdir kechasida taqdirimizni go'zal bo'lishini o'zing nasib etgin. Bu kechada qiladigan ibodatlarimiz, amal solihlarimizni ming oylik ibodat va amal solihlardan afzal bo'lishini bilamiz. Ana shunga yarasha muyassar bo'lishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Parvardigora, barcha ibodatlaringni bizga vojib qilding. Bu vojib qilgan ibodatlaringni sharaf bilan ado etib, bizga jannatni vojib bo'lishini ham nasib etgin. Parvardigor, o'zingdan yolvorib so'raymiz. El yurtni tinchomon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin. Xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin. O'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannor
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.